qalb og'rig'i meditatsiyasi. Siz onangiz homilasiga tushgan vaqtingizdan boshlab qalb yonida joylashgan yuragingizga hayot quvvati dunyoga kelmasingizdan avval borliq berib qo'ygan. Aynan tanamizning shu a'zosi bizni tirikligimizdan, inson ekanimizdan dalolatdir. Qalbimiz tug'yoni quvonchi ostida juda ko'p og'riqlar, chandiqlar bor. U biz bilan birga dunyo imtihondan o'tishimiz uchun har kuni urib turadi. Keling, bugun mana shu qalbimiz bilan hamohang urayotgan bizga hayot quvvati berayotgan yuragimiz bilan suhbatlashamiz. Uni davolaymiz. Ko'zlaringizni asta yuming. Siyanib o'tirib oling. Qo'l oyoqlaringiz ochiq, yelkalaringiz bo'sh bo'lsin. Chuqur nafas olib, bir oz ushlab, o'zingizga erkin bo'shliq bering. Asta sirg'alib, qalbingizga tushing. U yerda urib turgan yuragingizga qarang. U tinimsiz kecha-yu kunduz shu kuningiz, shu oningiz, shu daqiqalaringizgacha urib turibdi. Tinmasdan soat ovozi kabi to'xtovsiz harakatda. U siz bilan sizni yo'lingizda hamroh, sodiq do'st bo'lib, eng og'riqli nuqtalar, hayot zarbalarini olgan bir musht parchasi. Qarang, qanday harakatda. Chuqur nafas olib, asta nafasni chiqaramiz. Biroz qalbingizda og'riq ko'tarilishi, ko'zlaringizga yosh qalqishi bo'lishi ehtimol. Ruxsat bering. Qalbingiz bardosh bergan zarbalar izidan horg'in. Bardosh bera olmagan zarbalardan beholdir. Qochmang. Siz ham uni yonida bir pas qoling. Qoling. Qo'lingiz bilan uni bosib turing. His qiling. Ozgina salashingiz mumkin. Og'riq kuchaysa, qo'llaringiz bilan yuragingizni siling. Asta nafas olib, nafas chiqaring. Yig'lagingiz kelsa, yig'lang. Barcha zarba og'riqlardan lat yegan bu yuragingiz bir oz bo'shansin. Unga ham dam bering. Chuqur nafas olib, nafas chiqaring. Hayollaringizdan o'tayotgan o'sha og'riqli kunlar yodingizga tushishi odatiy hol. Angling. Anglamasangiz qo'yib yuboring. Bir musht go'sht parchasi buncha ham bardoshli. Etsiz, suyaksiz bu yuragingiz juda ham horg'in. Boring. Yoniga boring. Yaqinroq keling. Siz ham bir oz kuch toping. Shu yil sizga quvvat bergan, hayot bergan qalbingizga minnatdorchilik bildiring. Nafas olib, asta chiqaramiz. His qiling.
Ağrıq turgan bolsa, qo'lingiz orqali bu og'riqlar borliqqa chiqib ketayotganini ko'ring. Ahamiyat bering. Bu og'riqlar rangi, shakli qanday? Qo'yvaring. Minnatdorchilik bildiring. Yalashga ruxsat bering o'zingizga. Qalbingizni bo'shating. U bugun bir oz sizning e'tiboringizda dam olsin. Endi qalbingizni go'zal tabiat manzarasiga taklif qiling. Uni qo'ldan ushlang. Dengiz bo'yi, shamol, yomg'ir, quyosh, bulutli, daraxtlar, gullar, nimalarni ko'ryapsiz? Muhim emas. Muhimi siz qalbingiz bilan birgasiz. Uni qo'ldan ushlab, avaylabgina o'qizing. Bir oz dam olsin. Unga tikilib boqing. Uning dardi, og'rig'i qanday? Chiding. Yana bir oz uni his eting. U sizni butun hayotingizda ham eng sodiq do'stingiz bo'lgan. U bardosh bilan sizga hayot berib turgan borliq ne'matidir. Cheksiz, cheksiz minnatdor bo'ling. Uni mahkam quching. Qalbingizga boshlang. U shunday e'tirofga loyiq. U mardona var. U jasur. U qo'rqmas. U yengilmas. Qalbingiz bilan suhbatlashing. Uni dimog'imoqchi. Uni anglang. His eting. Mahkam quchoqlang. Bag'ringizga bosing. Qaytadan vujudingizga singib ketsin. Qo'lingiz ko'ksingizda, boshingiz engik. Unga eng go'zal so'zlaringizni ayting. Ayting. Bemalol ayting. Shoshilmang. Hayotingizda bir marta bo'lsa ham uni e'tirofling. Sendan minnatdorman. Meni tark etmaganingga. Sendan minnatdorman. Menga hamrohligingga. Sendan minnatdorman. Menga sodiqligingga. Sendan minnatdorman. Menga tiriklik berganingga. Qalbim, bardoshingga tashakkur. Qalbim, hayot quvvatingga tashakkur. Qalbim, men bilan birgaligingga tashakkur. Mendan rozi bo'l. Mendan rozi bo'l. Rozi bo'l. Chuqur nafas olamiz. Shoshilmang. Bo'sh qo'ying o'zingizni. Qalbingiz vujudingizga qaytadan joylashsin. Qo'lingiz ko'ksingizda. Uni bir oz silab, seppalab qo'yishingiz, erkalashingiz mumkin. Shoshilmang. Uni holatini his qiling.
او بگون سیزدن جدا هم مینت دار. از تا کزدار اینگز نه آچین. قلب اینگز بلن برگه بولگن اینگز اونو اشتالگن اینگز بلن تبریک لیما. سیزگه قلب یولو مبارک و خیلی بوسن عزیزم. Bu meditasiyani 40 gün davomida qilishingiz mumkin. Minnatdorman.